Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlüğü haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılamız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan gün tertibindeki haberlerini huzurunuza sunuşturuşumuz. Kanalımızda diqqatlar ekranımız olsun. Xitayning gumonlik holda qon afrikasi yig'ishi diqqat qo'zg'adi. Zimiston to'g'rining 3 noyabrdagi xabarda bildirilishicha, Xitoy doiralarining Xitoy o'lkalaridagi o'g'il o'quvchilarning qon afrikasini majburiy yig'ib olishi diqqat qo'zg'agan. Xitoy doiralari yaqinqi necha yil ichida barliq Sharqiy Turkiston xalqining biologiyalik uchurlarini majburiy yig'ib bo'lgan bo'lib, navbatda ularning bu qilmishi Xitoy o'lkalarida ma'lum darajada paydo bo'lishga boshlagan. Xabarda bildirilishicha, Guangxi o'lkasidagi bir qism shaharlarda soqchi tarmoqlari ota-onalarining ruxsatsizlar boshlang'ich maktab o'g'il o'quvchilarining qon afrikasini yig'ib olgan. Kishilar nima uchun doktorlar emas, balki soqchilarning qon og'alligini so'raganda, ular buning bolalarning yo'qolib ketishidan saqlanish uchun ekanligini bildirgan. Shundaqdim u ota-onalar faqat o'g'il o'quvchilarning qon afrikasi yig'ib olinganligidan gumon qilishgan bo'lib, bir qism kishilar buning organ savdosiga aloqador bo'lishi mumkinligini bildirgan. Undan boshqa bu yil 11 ayda Xitoyning Jiangxi, Shanxi o'lkalaridagi bir qism shaharlarida o'xshashlar o'g'il o'quvchilarning qon afrikasini yig'ib olgan bo'lib, fuqarolarning soqchilarga moslashishi kerakligi haqida uqtirish tushirilganligi ma'lum bo'lgan. Amerika ovozi to'rining 5 yanvardagi xabarda bildirilishicha, Amerika prezidenti Donald Trump İranning qalaymiqon harakati bo'lmasligi haqida ogohlantirgan. İranning bosh harbiy qo'mondoni Qosim Sulaymoniy 3 yanvar Amerika tarafidan portlatib o'ldirilgan bo'lib, ikki taraf munosabati jiddiy holatga o'tgan. İran oliy rahbari Xomeini qasam qilib, Amerikadan qattiq o'ch oladiganligini bildirgan. Trump shanba kuni buning qarta inkas bildirib, İranning 52 nishonini bekitib bo'lganligini, agar İran Amerikaga qarshi biror harakat ko'rsa, Amerikaning og'ir zarba beradiganligini bildirgan. Trump bugun yana Twitterda İranni qayta ogohlantirib, Amerikaning harbiy aslahalarga g'oyat zo'r xarajat ajratganligini, agar İran Amerikaning biror bosiga yoki fuqarosiga hujum qilsa, ishkilanmasdan harbiy qurollarni ishga soladiganligini ta'kidlagan. Undan boshqa İran tunigun 2015 yili tuzilgan yadro kelishimidagi cheklimlarga endi amal qilmaydiganligini jakarlagan bo'lib, boshqacha aytganda bu kelishimdan to'liq chekinib chiqqan bo'ladi ekan. Eriqlidan Sharqiy Turkiston tonishtirildi. 3 yanvar Turkiyaning Eriqli kultur markazida unutilgan vatan Sharqiy Turkiston temasida yig'ilish o'tkazildi. Faoliyatni Konya insoniy yordam vaqfi Eriqli shobasida tashkilladi. Faoliyatga Sharqiy Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyati bosh kotibi Abdul Ahad Abdurrahman taklif qilindi. Faoliyatga Eriqli muftisi, Eriqli ülke ojaq a'zolari, Adolat va taraqqiyot partiyasi Eriqli rayonlik hukumat rahbarlari, Buyuk birlik partiyasi vakillari va nurg'ulg'on yerlik xalq ishtirok qildi. Faoliyatda Abdul Ahad Abdurrahman unutilgan vatan Sharqiy Turkiston temasida so'z qilib, Sharqiy Turkistonning tarixini, Xitoy tajovuzchilarining Sharqiy Turkistonda yurgizayotgan bostirish siyosatlarini, jazo lagerlarini tasdiqlab, 3 milliondan ortiq Sharqiy Turkiston xalqini sababsiz tutqun qilganligi, jazo lageri va turmalarda itiqodiy va milliy madaniyatidan voz kechishga majburlanayotganligini, qirg'in qilinayotganligini tushuntirdi. Xitoy taratqusi Pokistonga yana bir qadam ichkirlab kirdi. Nikkei to'rining 4 yanvardagi xabarda bildirilishicha, yaqinda Xitoyning Xinhua agentligi Pokistonda urdu tilidagi mulozimatini yo'lga qo'yishga boshlagan. Ma'lum bo'lishicha 26 dekabr Islomobodda murosim o'tkazilib, Xinhua agentligi bilan Pokistonning nurg'unligan taratqulari o'tursida hamkorlik kelishimi tuzilgan. Kelishimga asosan Xinhua agentligi Pokistonning xabar agentliklarini urduvchi xabar bilan ta'minlaydi ekan. Xinhua agentligining inglizcha mulozimati Pokistonda allaburun yo'lga qo'yilgan bo'lib, bu qitimliq hamkorlikda urdu tilida so'zlashadigan xalq nishonlangan. Aloqador xodimlar Xinhua agentligining bu mulozimatida ikki taraf munosabatiga, jumladan Xitoy-Pokiston iqtisodiy koridoriga qaratilgan tanqidiy fikrlarga qarshi turish uchun maqsad qilinganligini bildirishgan.
Alaqadar xadimlar Şinxua agentliginin bu münazimette işki tərəf münasibetige, cümleden Xitay-Pakistan iqtisadi koridoriga qartılgan tənqidi fikirlərge qarşı turuş məqsəd qılınğanlığını bildirişken. İctimai taratqularda Xitaylarının yakın kelgüs içide xalqaradaki taratqı küçünü zor kölemde aşırdıqanlığı, her qaysi dövlətlərdə türlük tıllarda təşviqatını küçəytidiqanlığı izcil tılıq elinib gəgən bulub, Pakistan'da yeni mülazimetinin yolu koyuşu bu qarışını texmi küçləndürgən. Xitay, Huawei çətkiqi qılsa, Germaniya şirketlerimi təsirgi uçuraydı. Fransiya Xalqara Radiosu Torunun 5. yanvardaki xəbirde bildirdi işçi, Xitay əməldarları Huawei'nin 5G Tor texnikisi məsələsi də Germaniyaya təhdid sağan. Huawei şirketinin 5G Tori texnikisini işletiş işletməslik, Allah bunun hər qaysi dövlətlərinin siyasi tallışığı aylınıb qalan bir peytdə, Germaniyadımı qaysi şirketinin 5G Tori texnikisini kirgüzüş məsələsi bir neçə aydın biri toxtumay müzakirə qılınğan. Növbətdə Germaniyadakı bir qısım parlament əzaları Germaniyanın 5G Tori quruluşuna Huawei'nin qatnışını qanun boyunca çəkləşinə tələb qılğan. Xitayının Germaniyadakı elçixanasının iqtisad sodi işlərinə məsul əməldarı Wang Weidong bu haqda toxtulub, Huawei şirkəti çətkiqi qılğan təqdirdə iki dövlət münasibətində çəkiniş görüldüyünü bildirgən. Şundaqla təhdid tələffuzunda Xitaydakı Germaniya şirkətlərinin təsirə uçraydığını təkidləgən. Gerçi Xitay dairleri Huawei şirketi bilen bir vasıta bağlanışı yok ikenlikini, onun hergiz mi Xitay'ını casusluk uçuru bilen təminli meydiğalıqını izcil dəva kılgan bosu mu, ama Xitay dairlerinin ve kompartiyanın bayan adıçıları izcil Huawei'ni yöləb kəgən. Xitay'da tarqalgan kiselinin SARS MS-tiki inixlandı. Fransiya Xalqara Radiosu'nun 5. yanvardaki xəbirde bildirilmişçe, Xitay dairleri yakında tarqalgan naməlum bir virus xarakterlik öpki yallığının SARS kesili əməstikini ilan kılgan. Aldın qayının oturlarda Xitayının Wuhan şəhri de bir türküm kişiler naməlum virus xarakterlik öpki yallığı bilen yukumlanğallıqı inaklanğan ve ayrıp közütülgən. Taratqılarda bunun 2002 yılları tarqılıp, neçi yüzlügen kişinin ölüşünü keltürüp çıkagan SARS kesili buluş mümkünlüki oturgu koyulgan bosu mu? Xitay səhiyyə tarmaqları bu xil kiselinin SARS, kuşsüzükümü qatarlıq kisellikler əməstikini cəzimləşdürgən. Ondan başqa Hong Kong təvəsidimi 13 kişi bu xil kiseli bilən yuqumlanğan bulub, onlarının Wuhan'ı belib kəgənliki inaklanğan. Növbətdə bunun qandaq kiseli ikəliki dəlillənməgən bulub, yeni bir xil virus türü ikəliki pərəz qılınğan. Hörmətli televizor görüşlər, şunaqlı bugünkü xəbərimiz müşahidə axırlaşdı. İnşallah ətki xəbərimizi görüşükçə əslərini Cənabı Allah təbşirimiz. Şunaqlı program axırda ekran arxısındakı barlıq xizmət təşkilatlarına köpdən köp rəhmət edirəm. Assalamu alaykum və rəhmətullah.